Oh, Xorazm. Man keldim. Hov, og'ajonim, siz Xivani aylanishga keldingizmi? Ha, Man sizni aylantiraman Xivani. Mayli, kel. Yuring, ketdik. Xorazmda Xiva bor, Xiva bor, Xiva bor, Ichan qal'asi rangdor. Ichan qal'asi rangdor. Xorazmda Xiva bor, Xorazmda Xiva bor, Ichan qal'asi rangdor. Ichan qal'asi rangdor. Shu qadimiy Xivadan topib oldim bir dildor. Topib oldim bir dildor. Eshiginden uch o'tding. Ag'a, yumurta birak yoqdimi? Yaxshi, qorningiz to'ydimi? Rahmat, juda yoqdi. Maza qildim, Xorazm ham chiroyli ekan. Ag'a, siz qisilmay turib, man hozir shu tutab kelaman. Kelmadi-ku bu. Mani uxlatib ketdimi deymanda. Endi nima qilaman? O, Xorazm. Hov, og'ajonim, Xorazm aylama kelganingizmi? Yuring, men sizni aylantiraman. Xorazmda Xiva bor, Xiva bor, Xiva bor,